Ilik, ha, ne ilik yeyman. Bu ilikka bironta tegmaydi tag'in. Mana oshlarni ham olayotgan mana. Ey, Och tong, och jarang, tong. Jarang, jarang, jarang. Oshni o'ynaganini qara, choch, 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 och, choch. Молодец. Молодец. Ne yangi reklama qilib. Voy. Yangi reklama qilib oshni ne qilgan. Nima bo'ldi? Yaqinda ish topib oldik. Chin zig'ir yo'qqa osh, qip qizil zig'ir yo'qqa osh. Zig'ir O'zbekistonnikimi? O'zbekistonniki zig'ir yo'q. Mana bundan ham keling, mana bundan ham kam-kam yeyishni o'rganing, bachalar. Endi bundan ham yenglar, eng aromati mana shu. Ilikli osh, ha? Iliklik osh, iliklik, Yana nechta osh olasan? Iliklik osh. Ko'tarma bosh deydi. Qaychalarni ko'rsataman, ilikchalar. Qani? Qani, qani, qani? Chiqmayapti saydan. Chiqmaydi, yo'q. Osh buziladi. Osh buziladi, yog' buziladi, yog'. Mana bu go'shtchalarni vaqtdan solib beradi. Choyni oshiga ham shundoq qiladilar. Доставка da mana shu nomerlar. Доставка 8925 783 03 11 telefon qilaverasizlar. Mana bu упаковка ketadi. Buni Mana shundoq, xuddi shundoq упаковка ga ketadi. Zo'r, zo'r. Стройка ko'rsa telefon qilsin. Bachchani go'shti boshqa. Любое время telefon qilsin, zanglatib yetkazib borib beramiz. Mana bu bachchani esa olib borib beradi, mana bu bachcha. 20 ta. Mana bu bachcha olib borib beradi. Arzon narxda. Arzon narxga. Nechtagacha olib borib beradi? Non salati bilan 20 ta 200 tepasi bo'ladi. 20 ta yuqori bo'lsa arzon boradi. Ha? Nechta kerak endi? 250 dan boradi. Mana sho'rvamiz ham bor. Sho'rva ham agar aytsalar, mana asosini sho'rvaga ham solib beradi. Qozon qovog'imiz yubording hoji, tamom? Ha, ketdi, ketdi tugal. Qozon qovoq tamom beribdi. Sho'rva ham desa, sho'rva ham saboy qilib jo'natamiz, ina. Ina osh aromat, osh aromat. Ilik ham desa, bittasida ilik ham qo'shib jo'natamiz, ina. 6 18 ta. Yozingman. Telefon qilaveringlar. Qayerga bo'lsa 100 kilometr ham bo'lsa olib borib beramizlar. 20 ta olamiz. 100 kilometrga 100 300 ta odam bo'lsa, 300 ta заказ bo'lsa olib borib beramizlar. Salatlar qayerda? Salatlarni ko'rsatsam edi. Ha, shundoq qilasizlar. Mana shu bachalarga yozasizlar. Bittadan like qo'yasizlar, подписаться qilasizlar. Salomlarini yozasizlar. Hammasini qilamiz. Mana bu Ulug'bek yana ko'rganlarni Ulug'bek повар mana. Ey, молодец. Ulug'bek повар. Ilik yeysan, ma. Ilikka tegmang ilikka. Ma, ol. Va uncha katta ilik, buncha katta ilik. Va bos ustiga, buni ustiga bos. Sig'maydi. Sig'adimi? Mana shu ilikdan ham qo'shib jo'natamiz, endi shu ilikdan ham. Ey, aromat beribdi bu ilik ham. Kutilmayman endi. Shuni qilasizlar, akalar. Yozinglar. Telefon qilinglar.